Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî ferada aleyna siyâme şehri Ramazan. Ve salatu ve selamu ala hayri halkihi Muhammed ellezî senne lena kıyâme şehri Ramazan. Bizlerge Ramazan ayı rozasını tutmakını farz kılgen Allah Teala'ga hamdü senalar bulsun. Bizlerge Ramazan kecelerini bedar utkazmakını sünnet kılgen Resul-i Ekrem Muhammed Mustafa'ya salavat ve selamlar bolsun. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve in şi'te cealtel hazne sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Azizler, mübarek Ramazan ayıda Ramazan tohbaları deb nomlangan turkum sohbatlarimizni navbatdagisini sizlar bilan o'tkazish baxtiga sazovor qilgan Alloh taologa hamdu sanolar bo'lsin. Sizlarni bu buyuk va muhtasham Ahli Sunna va Jamoa mazhabini mo'tarab tur fiqhiy mazhablaridan birining egalari İmam-ı Azam namıdaki mescidlerinizde büyük Ramazan ayının keçelerinde uçraşıp sohbet kuruşumuzun özü katta bir baxtdır. İmam-ı Azam'ın namları Numan İbni Sabit. Lekin öz devirlerinde barcha imamlarının büyüğü bolganları için başka imamlar bu kişini İmam-ı Azam deb atagandilar. Büyük imam, katta imam. Ana sizlerinin mescidiniz, ana şundaki büyük şahsını, İslam alamının muhtabar müctehidinin namını alışını oza, cüda bir acayip, güzel, muhteşem timsalını namayan etedi. Bu bilen mescid kavmi her kança fakirlense az boladı. Sizler bilen kıladığan sohbetimizin evveli de, ben kolumdan kergen içe, sizler bilen bir gerekte insanını, adamını Allah Ta'ala evvel bar hakkı kılgen paytidegi hadiselerden bir hadiseni esnaf otuşunu özümge rava gördüm. Allah Subhanahu ve Ta'ala tuprakta su kuyup layıkar adam atanı yarattı. Onge öz ruhudan can püflep tirik jonzotga aylatdi. Va u kishidan uning juftlari momo havoni yaratdi. Odamni yaratib bo'lgandan keyin farishtalarni hammasini odamga ta'zim qilishga, sajda qilishga buyurdi. Hamma sajda qildi, ta'zim qildi. Illo iblis bu ishni qilmadi. Alloh taolo unga murojaat qilib, xitob qilib aytdi: "Ey iblis, ben öz kolum bilen yaratken zatka nimaga sajda kılmadın amr kılgenimde. İblis, ben ondan yakşımen. Beni ottan yaratken sen onu topraktan dedi, laydan dedi. Adam aleyhisselam bilen Mama Havva'nı Allah Ta'ala cennetke kilitti. Cennette köz kurup kulağı eşitmegen, Adam'ını hayalige kemegen nazı nimetler, meyve çiveler var idi. Anacılarının hammasını yeğuriler dedi. Fakat yine bitti derek var, şundan yemeyler. Lekin şeytan iğva kıldı. Adam ata bilen Mama Havva, haligi daraxtdan meyve yediler, avratları açıldı, uyatları açıldı. Absiz nadamat bo'ldi. Mana shu yerda Alloh yaratgan narsalardan ikkitasi Allohga osiylik qildi. Avval shayton osiylik qildi,
Allah'ın emriga bo'ysunmadi. Sajda qil degan buyruqqa amal qilmadi. Keyin Adam aleyhisselam asi bo'ldilar. O kişi Allah'ını qaytarganidan qaytmadilar. Shu daraxtdan yemaganda u yeb qo'ydilar. Allah'ını o'zi yaratgan mahluqiga qilgan talabida inkor bo'ldi. Amr talabida bo'ysunilmadi. Qaytarish talabida qaytilmadi. Lekin oxir oqibat kelib odam muazzaz bo'ldi. Allohning yer yuzidagi o'rinbosari bo'ldi. Shayton la'natga uchradi va ikki dunyoda xor va zor bo'ldi. Farq nima? Ikkovi ham gunoh qildi. Ikkovini ham Alloh yaratgan. Biri amrni qilmadi, biri qaytariqqa yurmadi. Lekin birini oqibati bilan ikkisiniki osmon bilan yercha har xil bo'ldi. Odam Alloh yaratgan narsalarni azizi va mukarrami bo'ldi. Allohning yer yuzidagi o'rinbosari bo'ldi. Shayton Alloh yaratgan narsalarni eng xor zori bo'ldi. Allohning la'natiga uchradi. Ikki dunyoda demak xor zorlik unga bitirdi. Farq qayerda? Qayerdan kelib chiqdi bu? Mana shu insoniyatning haqiqatini anglatadigan narsa. Farq, farq. Gunohni qilib qo'ygandan keyin o'zini tutishdan chiqdi. Ikkovi ham gunoh qildi. Odam ota gunoh qilishi bilan Alloh nimaga qilding demasdan turib Rabbana zalamna anfusana illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khasirin dedi. Ya'ni darrov tavbaga shoshildi. Shaytonchi, shayton man dedi. Manmanlik qildi. Ana khayrun minhu. Man undan yaxshiman. Mani o'tdan yaratding, uni loydan yaratding dedi. Ana sarkashlik qildi. Tavba qilmadi. Bo'yin egmadi. Farq shu yerda. Mana shuni insoniyat doim yodida tutish kerak. Insoniyatni hayotini dastlabki soatlarida sodir bo'lgan hodisa oxir zamongacha qoladigan buyuk haqiqatdir. Inson haqiqiy inson bo'lsa, odam farzandi bo'lsa, Allohni aziz va mukarram yaratgani bo'lsa, yer yuzidagi o'rinbosari bo'lsa, gunoh qilishi bilan tavbaga shoshilishi kerak. Shu ishni qilmasa, man desa, manmanlik qilsa, shaytonni izimidan yurgan bo'ladi, uni ketidan bo'ladi. Ana o'shaning uchun bizning dinimizda tavba keng targ'ib qilinadi. Tavbani eshigi nihoyatda keng ochilgandir. Odam balasi qachon tavba qilsa, Alloh qabul qilishni va'da bergan. Doim mana shu haqiqat insonni yodida turishi kerak. Yana bir buyuk haqiqat shuki, tavba qilish uchun albatta gunoh qilish shart emas. Odam balasini o'zi xatodan iborat. Aniq bir gunohni qilib, ko'zga ko'rinib, qo'lga tushib qolish shart emas. Har doim tavba qilish kerak. Rasul akram alayhisolatu vasallam, agar dunyoda bir odam zoti tavba qilmay yuraversa bo'ladigan bo'lsa, shu kishi bo'lishi kerak. Chunki Alloh taolo u kishini avvalgi va oxirgi gunohlarini kechirib qo'ygan. Ma'sumliklarini e'lon qilib qo'ygan. Ya'niki gunoh qilmaydigan qilib yaratgan Alloh. Lekin shu zot nima dedilar? Tavba qilinglar. Men har kuni 100 marta tavba qilaman dedilar. 100 marta har kuni. Umrida zarracha gunoh qilmagan zot har kuni 100 marta tavba qiladi. O kişi ümmetlere siz bilen biz günahkar bandalar demek tavbanı köpeytirişimiz gerek. Kullu bani Adem hatta ve hayrul hatta ine tavvabun dediler Resulü Ekrem aleyhissalatü vesselam. Adam balasının hamması ser hatadır. Hatası sığmayı atıptı. Lekin ser hatalarının en yaxşısı ser tavbasıdır. Odam bolasi borki xato qiladi.
imkoni yo'q xato qilmasdan. Lekin shularni xatokorlarni yaxshisi nima? Sertavbasi. Tavba so'zi qaytish ma'nosini anglatadi. Ya'ni gunohdan qaytish, Allohga qaytish, yaxshilikka qaytish, xayr barakaga qaytish bo'ladi. Ana shuning uchun doim istig'for aytib, ya'ni astag'firulloh, Allohdan mag'firat qilishini so'rayman. Mag'firat nimadan qiladi? Gunohdan mag'firat qiladi Alloh. Allohning haqida inson gunoh qilib qo'ydimi? Bandani haqida qildimi? O'zini haqida qildimi? Hayvonot olami, nabotat olami, jabodat olamini haqida qildimi? Hammasidan tavba qilish kerak. Tavba insonni o'zini pastga olishidir. Banda o'zini qancha pastga olsa, Alloh uni shuncha yuqori qiladi. Ana bu haqiqatlarni biz doim yaxshi bilishimiz kerak. Ba'zi bir dindoshlarimiz, millatdoshlarimiz nasihat qilsangiz, men ko'p gunoh qilganman, mening gunohim kechirilmaydi, u bu deydi. Tushunmaganidan aytadi. Ma'rifati yo'qdan aytadi. Aqlini ishlatmaganidan aytadi. Gunoh qilish juda yomon narsa. Yoki gunoh katta gunoh. Ammo gunohim kechirilmaydi degani undan katta gunoh. Gunohim kechirilmaydi degan odam Allohni g'afur sifatiga iymon keltirmagan bo'ladi. Gunohlarini barchasini kechiruvchi zot ekanligini tan olmagan bo'ladi. Ana shuning uchun mana shu haqiqatni biz yaxshi bilib, doimo tavbaga tayyor yurishimiz kerak. Hadis shariflarda bu ma'noda juda ko'p tushunarli gaplar aytilgan. Noumid bo'lish faqat shayton. Shaytonni Alloh taolo uzr kechirmasligini aytib qo'ygan. Shuning uchun noumid shayton. Qolganlar umidi bor. Yetkizib tavba qilsa, Alloh taolo kechiradi. A'uzu billahi minash shaytonir rojim. Bismillahir rohmanir rohim. Ya ayyuhallazina amanu tubu tawbatan nasuha. Buyruq. Ey iymon keltirganlar, nasuh tavba qilinglar. Nasuh tavba degani haqiqiy tavba. Hech kim ko'sini qildirmasdan qayta gunohga chorlamaydigan, qaytarmaydigan bo'lib tavba qilish. Shu amrga binoan tavba qilish mu'min musulmon bandaga farzdir. Doim tavba qilib yurish kerakdir. Imom Buxoriy rivoyat qiladilar. Bizdan oldin o'tgan ummatlardan bir odam 99 ta odamni o'ldiribdi. Keyin ko'ngliga odamiyligi tushibdi. Shuncha ishni qilib qo'yibman u. Tavba qilsam qabul bo'larmikan, bo'lmasmikan? Bir bilimdan odamning oldiga borib, men shunaqa 99 ta odamni o'ldirib qo'ydim. Tavba qilsam qabul bo'larmikan? Debdi. Desa, seni tavbang qayerda qabul bo'ladi? Shuncha odamni o'ldirib yuboribsan-u. Palomiston degan ekan, uni ham o'ldirib 100 ta qildi. Keyin yana odamiyligi qaytibdi. Odamiyligi qaytibdi. Boshqa bir ilmli odamning oldiga borib, gapini aytgan ekan, bo'ladi. Tavbang qabul bo'ladi. Faqat sen bu yerda emas, palon yurtga borib qilgan tavba. Buni hikmati shuki, inson gunoh qilib o'rganib qolgan joyida gunoh doim uni o'ziga chorlab turadi. Gunoh qilgan joyi tanish, vositalar tanish, gunohga tortgan og'aynilar tanish, yana ichida yursa shunga aylanaveradi. Shuning uchun shariatda o'shanaqa tavba qilganlarning boshqacha chiqib ketish nasihat qilinadi. Haligi odam umidvor bo'lib, haligi insonning nasihatini olib o'sha aytilgan tarafga tavba qilish niyati bilan jo'natdi. Yo'lda ketayotdi, o'lib qoldi. Yo'lni o'rtasida o'lib qoldi. Hadisda aytiladiki, rahmat farishtalari bilan azob farishtalari talashib qoldi. Rahmat farishtalari buni jonini men olaman dedi. Azob farishtalari yo'q, men olamiz, biz olamiz. Nimaga? Bu 100 ta odamni o'ldirgan. Bu azobini chekish kerak. Bular, bu tavba qilgani ketyapti.
Allah'a sıdk edildiğinden tavba kımaksıydı. Bu kıyallarını bilmeyi kılıp koyuldu. Şu, telaş. Şunda, demek talimat geldi ki, o şey adamını yatken cahiden o şeyleri, kaysi tarafı yakırlığa. Günah kılıp koyuyken yerine yakın mı? Tavba kıyanı ki diyetken tarafı yakın mı? Ölçesi bir karış tavba kıyanı tarafı yakın çıkanıken, bu mesela rahmet parıştaları bunu canına nasip ediyor. Ana bu degene ne degene? Bu degene cemiyette hiçbir kişi özünü özü içini yiyip çekige çıkıp koymasın. Müslümanlar cemaat Osman bozsun. Günah kısa tavba kısın. Köpçülükle koşulsun. Özü çıkıp şeytanda okşayıp mendip yürümesin. Cemaatke koşulsun. Köpçülüğü bilen birge bozsun. Oşiler bilen yakşilik yolu da hareket kısın. Tavbasını sıdkı dilden kısın. Tavba kanı kabul edin. Tavba günahtan bir yolu acırap çıkışını azmı karar bilen niyet kıladı. Avval kıyan tavbaları da sıdkı dilden nedavmat kıladı. Ve ikinci oşa tavbaya kaybmaydı. Ana şu tavbanın kabul buluşu da umudvarlık var. Şimdi o şey tavbanın içi de günah sadırı etiyken de bandanın hakkıya hıyanat kıyan olsa bana o üç narsanın kılıç bilen birge o şey hıyanat kıyan narsasını kaytarıp birer. Egesinden huzur soraydı, avarıp birer. Elhamdülillah hazır bana şunları kılıyken adamlar var. Bana uzun bir kançaları kirdi. Havlusunu, maşinasını satıp falan senin hakkını yegen bana avarıp o adamın içinden çıkıp koyamız bilmeydi. Diyor, yok, siz de sizden çıkıp kattım, ben miyim, hatta keçireyim, bana sizi hakkıyız, ben falan kını oğulup getirdim, deri çıkardım. Yani tavuğun hakikisi insanlığı şuna kadar güzel halde getirdi. Bu narsalar, demek cemiyatını yakışılık için, hayrı, barakası için hizmet kıladığı narsalardır. Allah-u Teala özünü dinine katta bir babını bekardan bekarına kırgızmaydı. Büyük hikmet. İnsaniyetke, cemiyetke, halka, hammaga fayda veredigan narsalar. Mana tavbanın hakikati hamma yerde kerek bizge. Gunohni his qilish. O'zini noto'g'ri ish qilib qo'yganini tushunib yetib, shunga nadomat chekish, afsuslanish. İkinci marta bunu qilmaslikka Allohning oldida qasam ichib, so'z berish bu ulug' narsa. Mana shu haqiqatlarni biz yaxshi tushunib ortaga qo'yadigan bo'lsak, inshaalloh hammasi yaxshi bo'ladi. Oilamiz ham, elimiz, yurtimiz ham, o'zimiz ham. Ha bu yerda bo'laylik, yo haligi muallaq olamga kirib, internetdan foydalanib dinimizni, odobimizni, axloqimizni, ilm ma'rifatni o'rganaylik. Yoki kimdir chet elga borib ishlab, bolasini boqishga, oilasini tuzatishga narsa topib kelsin, o'qib ilm ma'rifatli bo'lib kelib xalqqa, elga, yurtga xizmat qilsin. Tecrübe almasın, yakışı buladı. Lekin, haligindeki barı alıp, buzgunçu bulmasın. Yaman yoluna girmesin. Allah'la günahkar bulmasın. Cinayetçi bulmasın. Ana bu taraflarını bu ilaç gereği buladı. Ana şu manada hamması da marifet gerek. Marifet, cüde, pişik, puhta, unça munçaga, nersaga, özgür meydan derecedeki ilimdir. Mana şunu biz katta e'tibor bilan o'zimizga demak tushuncha qilib olishimiz kerak. O'zimiz uchun kerakli narsalarni yaxshi o'rganib, bolalarimizga o'rgatib, ana o'shandan keyin yaxshi bir holatda yashab borsak, inshaalloh xayr bo'ladi, baraka bo'ladi, yaxshilik bo'ladi. Bismillahirrohmanirrohim. Alloh o'zing biz ojiz bandalaringni tavbani ko'p qiladigan bandalaringdan bo'lishimizni nasib etgin. Tavbani haqiqatini tushunib yetib, doimo o'zingni oldingda o'zimizni ojiz sezib, gunohlardan chetda bo'lib, ajr savobli ishlarni qilib borishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh barchalarimizni tavvob bandalaringdan bo'lib, o'zingni karaminga, rahmatinga muyassar bo'lishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Parvardigora, yuqorida aytib o'tirgan holatlardagi kabi
turli aloqa vositalarida beadoblik, sharmsizlik, gunoh ishlar, jinoyatlarga qo'shilishdan o'zing asragin. Chetga chiqib yurgan farzandlarimiz, aka-ukalarimiz, opa-singil, vatandoshlarimizni hammalariga insofli tavfiq bergin. O'sha yerda yurganlarida ham o'zingdan qo'rqib, tinch omon gunohlarga qo'l urmasdan ajr savobli ishlarni qilib, o'zlari, oilalari, qavmi qarindoshlariga manfaatli ishlarni qilishlariga o'zing yordamchi bo'lgin. Ularni turli jinoyatlardan, buzg'unchiliklardan o'zing asragin. Parvardigora, xalqimizni o'zing ma'rifatparvar xalq bo'lib borishida yordamchisi bo'lgin. Doimo xayr barakada o'zing ta'minotchi bo'lgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azaban nar. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. بسم الله الرحمن الرحيم Alhamdulillah va salatu va salam ala rasulillah. Alloh, biz ojiz bandalaring o'zimizni ojizligimizni tan olib, zaifligimizni tan olib, hojatmandligimizni tan olib, o'zingni ulug'vorligingdan umidvor bo'lib, qodirligingdan umidvor bo'lib, duolarni qabul qilishingdan umidvor bo'lib, o'zing aytganingdek duo qilmoqdamiz. Sani o'zing bu duolarimizni o'zing va'da qilganing deb qabul aylagin. Alloh, ushbu buyuk Ramazon oyining ulug' kechalaridan birida taroveh namozida Qur'oni Karimni tilovatini qilib xatm qilmoqdamiz. Bu ibodatlarni hammasini o'zing dargohingda qabul aylagin. Qur'oni Karimni tilovati uchun beriladigan savoblarni o'zing ko'paytirib bergin. Bu ulug' oyini kunduzlarida tutayotgan ro'zamizni dargohingda qabul aylab, ajrini, savobini ko'paytirib bergin. Tutgan ro'zalarimizni oxiratda bizga shafoatchi bo'lib, qo'limizdan tutib jannatga yetaklab kirishini nasib etgin. Kechalari bedor bo'lib qilayotgan xatmi Qur'onlarimizni ham qabul aylagin. Qur'oni Karimni bu dunyoda bizga hidoyatchi qilgin. Oxiratda shafoatchi bo'lib qo'limizdan tutib jannatga olib kirishini nasib etgin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. Ushbu xatmi Qur'on savobidan o'tib ketgan barcha mu'min va mu'minatlarni, xususan Andijon diyoridan o'tgan azizlarimizni, ushbu masjidni qurib o'tganlar, unda ibodat qilib o'tganlar, unda ibodat qilib turganlardan o'tganlarni hammalariga Parvardigor savobini erishtirgan. Ularni g'ariqa rahmat, shoistayi jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. Qolganlarni barchalarini, aziz xalqimizni hammasini, xususan ushbu masjidda o'zingga qo'l ko'tarib duo qilib turgan bandalaringni, oila a'zolari, bola-chaqalari, qavmi qarindosh, yori do'st birodarlari bilan barcha-barchalarini sog'-salomat, tinch-omon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. Ichimizda bemorlarimiz bor, ularni barchalariga o'zing shifoyi komil bergin. Ichimizda boshiga mushkul tushganlarimiz bor, ularni mushkulini o'zing kushoyish aylagin. Parvardigora, musofiri borlarimiz bor, ularni musofirini hozir aylagin. Hojatmandlarimiz bor, ularni hojatini ravo aylagin. Qarzdorlarni qarzini uzishda o'zing yordamchi bo'lgin. Farzand taraflariga qo'sha-qo'sha farzandlarni ato qilgin. Ilm tarafdagi yoshlarimizga ilmi ladun, ilmi robboniy bergin. O'qishlarini oson qilgin. Yaxshi o'qib, o'rganib, mutaxassis bo'lib elga, yurtga, xalqqa xizmat qilishlarini nasib etgin. Alloh, Ramazon-i muborakni sharofatidan elimiz, yurtimiz, xalqimiz boshidan rahmatingni nozil qilgin, barakotingni nozil qilgin, gunohlarimizni mag'firat aylagin. Bu Ramazon oyidan gunohlarimizdan poklanib, onadan yangi tug'ilganday bo'lib chiqishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh, kasbkordagi azizlarimiz, dehqonlarimiz, ziroatchilarimiz, chorvadorlarimiz, tijoratchilarimiz,
hammalarının mehnatlarının samarası mol kor bo'lishini nasib etgan. Parvardigora ularning turmushlarini farovon qilgan, dasturxonlarini to'kin sochin qilgan, o'zlarini baxtga, saodatga ko'milib, bergan ne'matlaringga shukr qilib, ibodatingda sobit qadam bo'lishlarini nasib etgan. Ushbu diyorda xalqimizga, elimizga, yurtimizga xizmat qilayotgan muhtaram qozidamlarimiz boshchiligidagi barcha ulamolarni ham hifz-i himoyangda asragan, ishlarida o'zing madadkor bo'lgin. Bu masjidni tutib turgan muhtaram imom domlamiz, u kishining noiblari, mutavallilari, masjid hay'ati a'zolari, masjid qavmlari hammalarini masjid xizmatida qilayotgan ishlariga ajr savoblarini ko'paytirib bergan. Hammalarini Parvardigora o'zingni baytinga qilgan xizmatlari evaziga oxiratda qasrlarni qurib, ularni yuksak bir maqomga erishishlarida o'zing sababchi bo'lgan. Alloh xalqimizga kalomining Qur'oni Karimni harfma harf tajvid bilan go'zal tarzda xatimda o'qib berayotgan qorilarimizni hifz-i himoyangda asragan. Bu azizlarimizning zehnlarini yana o'tkir qilgan, hafizalarini yana ham kuchlik qilgan. Uzoq muddatda evda, yurtda, xalqda Qur'on nurini taratib borishlarini nasib etgan. Qorilarimizni tug'ib katta qilgan ota-onalari, o'qitib qori qilgan ustozlariga izzat tojini kiygizgan. Bu qorilarimizga o'xshash qorilarimizni sifatlari Parvardigora va siratlari yana ham ziyoda va go'zal bo'lishida o'zing yordamchi bo'lgan. Alloh ushbu jamoatda turib, qo'l uzatib, duo qabul bo'lishidan umidvor bo'lib duo qilayotgan azizlarni o'zingdan so'ramoqchi bo'lgan so'rovlari bor, undan afzalini bergan. Tilamoqchi bo'lgan tilaklari bor, tilaklaridan yaxshisini bergan. Qilmoqchi bo'lgan duolari bor, undan a'losini qabul aylagin. Alloh barchalarimizni xatolarimizga tavba qilishda Rasulullohdan o'rnak olishimizni nasib etgin. Parvardigora, xatokor banda ekanligimizni doim tan olamiz. Xatolarimizni o'zing mag'firat aylagin. Tavbaga hammamizni chorlagin. Adashganlarga hidoyatga solgin. Parvardigora, hammamiz o'zingni qulchiligini qilib, roziligini topib, oxiratga xayr-barakaga sabab bo'lishimiz, muyassar bo'lishimizni nasib etgan. Yanagi Ramazonlarga sog'-salomat, tinch-omon kelib, bundan ham afzal va go'zal tarzda ibodatingni ado etib, yana do'st, yor, birga bo'lib yurishimizda o'zing yordamchi bo'lgin. Alloh, o'zingdan yolborib so'raymiz. El-yurtni tinch-omon qilgin. Aziz vatanimizni jannat makon qilgin. Xalqimizni o'zingni roziligini topadigan xalqlardan bo'lishini nasib etgin. Barchalarimizni iymonda, islomda sobit qadam qilgin. O'zingning hidoyatingdan ayirmagin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azoban nar va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in bi rahmatika ya arhamar rahimin.